Lasetti 2.5 dollar gel. Neç pul narxi endi aka buni? 3.5 ming kami bor. 3.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka? Endi berishyapti. Narx bo'lyapti. Bo'ldi bo'ldi. Mana aziz obunachilar, qo'ng'iroq qilasizlar. Mana rasa ishbob tayyorlab qo'yishgan. Sirrazi taksiga chiqib ketasan. Ha bir 1.5 ming puli borga kutib berasizmi? 2 ming puli borga kelishadi. 2 ming puli borga variant qilib berasan. Ikkilarimizga mana Nexia 1lardan ham ko'rsatamiz hozir mana. Bir boshda. Ochiq. Lasetti ishbozlariga mana Lasettilardan ko'rsatishni boshladik Andijon mashina bozorida. Xo'p, aziz obunachilar, Gentra, Cobalt, undan tashqari Nexia 1, Nexia 2 so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana shulardan sevka qildim. Lasetti so'raganlarga ham Lasettilardan bor. Andijon mashina bozorida iloji boricha hammasidan bir boshdan sevka qilish harakatida bo'lyapman. Albatta qo'llab-quvvatlash uchun bir donadan besplatni semizgina laklarda ham sizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, menga o'xshab kasal bo'lmanglar. Yozib olsinglar. Ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishga qiynalyapganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekishni tashlashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Xo'p, aziz obunachilar, Lasetti ishbozlariga mana Lasettilardan ko'rsatishni boshladik Andijon mashina bozorida. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lasettilar. Kraskasi nima dedingiz? 25%. 25% kraskasi bor ekan. Mana orqasidan tonirovka. Mana ko'rishlaring mumkin. Yurgani 590 to'g'rimi yurgan. Magnitofon almashgan mana. Ya'ni yangi magnitofondan qo'yilgan. Orqalari. Mexanika. 8 mi bu aka? 1.8 mi? Qani shu ancha ekan. Motor rasxot yo'q aka. Ha, metan az bor ekan, siz boy ekan dedi. Metan bor ekan dedi. Endi bitta narsa, hozir yomg'ir bilasizlar, moka qilinmagan shu aybi. Ha, dehqonchilik mashina ekan, hech qanaqa olib chiqib, ustidan foyda qilsam sotaman deyilgan niyat yo'q. O'shaning uchun uncha bichasiga qaramaymiz. Olidoq odam o'zi mokasini qilib chiroyli qilmaysa bo'lar. Metani bor. Mana bu kolonkani olganingizda menga tashlab ketasizlar. Nech pul ekan narx? 45 million krediti bor. Ha, 45 million krediti bor xolasa. Xolasa. Agar yechib bersangiz 7.5 ming. 7.5 ming kami bor. O'zim yechib olaman desa qancha berish kerak sizga? 3.5 ming dollar aziz obunachilar, mana Lasetti 3.5 ming dollarga. Qolganini krediti bor ekan 45 million, o'sha kreditini kelishilgan holatda, kelishilgan muddatda uzishingiz mumkin. Nech yilga ekan u kredit? 2 yilga. 1 oy to'langan, ha? Telefon nomeringiz? 94lik 388 7020 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasiz xudo xolasa. Motor qilaman demaydi mahir. Metanda qancha yuryapti aka? Dalnida 300. 300 km yuradi. Qarichada 220-250 yuradi. 200 dan tepada yuradi, ha? Qishti kunida. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 98-yilda ishlab chiqarilgan mana Nexia 1 so'ragan akalarimizga mana Nexia 1lardan ham ko'rsatamiz hozir mana. Bir boshda. Ochiq ekan. Sonsmi bu? Buloq boshida ekan, metani bor. 98. Yo'q, 25 kg. Ha, 25 kg emas. Balon holatlari, almashtiramiz, iloji yo'q. Kolonkalari bor orqada, aptechka va aptechka. Bas hamma yo'q bor. Metan 2015 mi? 2015.
Metane. Neç faiz kreske ki bu? Kızıl başına okka koyalım. 100 faiz oldu. Bu oldu. Kızıl da okka boyu koyacağız. Bu ne kreske ki? Ne topsa? Haa. Bu ne de ha? Neç bu ne kenar ha bunu? 3 yarım bin dolar. Kaçak vermediyiz? 26'yı vermez. 2600 dolar gibi vermez mi? Ustada yürü ama. 2600 ya bir varas mı şenge? Yok. Telefon numarız? 90 torlik. 976. 02. 77. 77 rakamına qo'ng'iroqlish o'ra. Kelishtirasa, xudo xolasa. Motor rasxoti yo'q mahar, motor qilaman demaydimi? Jinni boshlanib qoldi. Ha, motor rasxoti bor ajitcha. Bo'ldi. 2600 ga ozgina qo'sh sotamiz. Xudo xolasa. Bo'ldi aka, xo'p. 2600 dollar ga ozgina qo'sh sotilakan. Ha, bir 1.5000 puli borga kutib bera olasizmi? 2000 puli borga kelishadi. 2000 puli borga variant qilib berasan? Bo'ldi, xo'p. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Lasetti ishqibozlariga. Ikkinchi pasta? Ikkinchi pasta. Metani bor, o'zingiz domingizdami? Ha, domingizdami. O'zingiz domingizdami? Motor qilinganmi aka? Motor yo'q. Qilingan yo'q, ha? Yurgani qancha buni? 249 ming yurgan. Shunga bo'lgancha qo'l puli qilingan. Shunga bo'lgancha qo'l puligacha bo'lgan ekan. Aka tushib turasizmi? Sovuq, ha? Mana. Chihol bo'lgan ekan. Qilingan yashilar hammasi. Barlari bor. Chihol yangi bo'lib, pollik nomlari bo'lgan. Tayinlab qo'yibdi aka, ha, polni. Boshlandi. Shunga eshiklar bo'libdi, ha? Eshik tom bo'lgan. Metan? Nechtali bu? 100tali. 100tali zapaska bor. Kaltagi yo'q mashinada. Mashinaga udor yo'q. Balon almashtirish kerak emas ekan, ha? Balonlar yaxshi. Nima u oldinda ham chiqib ketibdi? Balonni qoraytiringlar desa, qoraytirgizmagan bo'lsangiz, deyman chiqarib ketgandirda. Mana. Nech pul endi aka bu? 82 deyapti. 8200 dollar, kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi buni aka? Mana bizga keldi, 77, 77 yarim qilishdi. 77 yarim gacha ko'rdi bergansiz. Ha, bergan. Ustida yuradi xullas aka. Cha ana qopsa berib yuboramiz. Chicha qo'shilib qolsa yuborib yuboramiz. Sotib yuboramiz, ha? Sotib yuboramiz. Telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 213. 213. 1101. 1101 raqamiga chiqib so'radi. 95-lik, ha? 95-lik 084 65 95. Xolasa unisiga, xolasa bunisiga. Shuni ko'ra. Bo'ldi, motor qilaman demaydi. Yo'q, yo'q. Damini turlab qo'yamanglar buni aka. Bo'ldi, bo'ldi. Mana azob bo'lasizlar, qo'ng'iroq qilasizlar. Mana rasa ishbob tayyorlab qo'yishgan. Sirrazi taksiga chiqib ketsangiz ham bo'ladi. O'zingizni uy sharoitida minsangiz ham ancha minasiz. 2010 ekan yili. Variant qila olasizmi? Yo'q, aka. Faqat naqd pulga. Bo'ldi, aka. 96-yilda ishlab chiqarilgan azob bo'lasizlar. Nexia 1lar mana. Sonsmi bu aka? Sons Tramblur. Kam rasxod. Rasa taksi bo'lib, mashina o'zi ham sap sariqqa bo'yalgan. Bu zavodskoya bu? Yo'q, bo'yalganmi? Bo'yalgan-a bu? Yo'q, bo'yalgan. Bo'yalgan, to'g'rimi? Motor qilmaydimi ha? Motor kiram moyi emas. Moyi emaydi aka, ha? Metanda qancha yuryapti bu? Metanda Dalnida 350 yuraman. 75 talik yuraman. 75 talik 350 yuraman deyapti Dalnida. Ana. Endi aka buni yila. Kastanirovka. E? 75 talik metani bor orqasida. Sapaskasi bor ekan tagida. Sapaskasigacha bor mana. Nechpul narxi endi aka buni? 3.5 ming kami bor. 3.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka?
Yani berişi yaptı. Narx bo'li yaptı. Furqat Ustovi kanalida ekranlarga Sberbank kartalarni qo'yamiz. WhatsApp nomerlarda o'ng tomonga WhatsApp nomerlar, chap tomonga Sberbank kartalari qo'yamiz. Nechta Captiva bor hozir aka? 10 ta Captiva bo'lganmiz. 10 ta Captiva. Prizlar bo'ladi, bilasiz. Nechta priz qo'yilgan, shular haqida ma'lumot bersangiz aka, to'liq 160 ta, undan 10 ta Captiva avtomobili qo'yilgan. 160 ta priz bor. 160 ta, 150 tasi pulli sovrin. Aha. 50 ta 3000 rubldan, 100 ta podarishni bilet, keyingi o'yimizga gelidi qo'yganmiz. O'shinga 100 ta podarishni bilet bor. Xudo xolasa uni ham qo'yamiz. Hozir biletimiz narxi qancha aka? Biletlarimiz narxi 1500 rubl. 1500 rubl. 1500 rubl. Sotkangiz yo'q. Telefon qilsa gaplashamiz. Bemalol kelib, minish ko'rib, pulini san o'radi aka. Ustida. Telefon nomer 99 303 50 54 raqamiga qo'ng'iroq qilish kerak. Faqat O'zbekiston vaqti bilan 10 dan keyin bezovta qilinmasa bo'ldi. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Xo'p, rahmat. 2015 yilda ishlab chiqargan zo'g'unachilar. Gentra shxozlariga mana. Gentralarni ko'rsatamiz mana. Bunlar yaxshi. Kraskasi qaytlarda bor endi aka, HVS. Orqa kilolu bilan eshikda bor xolos, ha? Kilolu bilan eshikda bor ekan xolos. Bar chixol o'ziniki radnoy pullik nomla qilingan mana. Yurgan ko'ramiz. 202 ming yurgan ekan mashina. Zavodskoy chexolda turibdi-kanda aka, ha? Bu nechtalik ekan metan? 90 talik, ha? 90 talik. Zadniy kamera. Qana aka? Orkasi tayyorlikda bo'lgan ekan orqalar. Gentra minaman degan akalarimiz uchun. Bunga shunga kerak emas, o'zi shunga bu. Mana motor holati. Motor sinfimizda. Biz hech bo'l 10 000 dollardan tushib beramiz. Qanchani ko'rdi aka bozorda? 1400 kiryapti. Buni ma'qul emas aka, uni bilamiz. 1400 kiryapti. 9400 pushti bermadingiz. Qo'shilsa sotamiz, ha? Telefon nomer 95lik 014 40 41 variant qila olamizmi? Yo'q, bank. Cheriz bank bo'laveradi, ha? Buni yil necha? 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2000 aman degan akalarimizga mana 2013 Nexia 2lar. Hop. Kraskasi qanaqa buni aka? Eshin tagida ham bor, ha? Strashni emasmi axir? Ichiga o'tmagan, ha? Tuni. Tons. Metal stanovka bo'lgan. 100 talik metali? 100 talik metali. Ularga kasallik bu. Kasallik ashyoti deyman. Palo yangi, ha? Mana konditsionerlisi, barlari bor. Lasetti sidina. O'xshab turibdi. Tonirovka bo'lgan, ha? Mana metani bor 100 talik, zapaskasi bor. Ko'ramiz zapaskasi bormi yo'qmi. Zapaska kluch dankrati bor ekan mana. Bu faralarni ham ko'ringlar. Mirs fara qo'yib qo'yganmisizlarmi? Necha pul ekan?
Bunun 6,5 bin kemi var. 6,5 bin dolar kemi var. Geliştiremiz. Geliştiremiz. Bunu giyen banka veremiz. Banka veremiz. Telefon numarı 2 uge bitti. Bu oldu. On yarım. 10,500. 10,500. İkinci pasta ne çile? 2016. 129,000 yürüyen. 10,500 al diyecek ya. Gel ya kulla basın ya. 10,500 gibi taş kabuk tekeler. Hop yenge kobold iş bozlar gibi bana 2022 yılı işlep çıkarılga kobold. Taz demek ya? Az yine pet no? Ha bu oldu bu oldu. Ha bu yerde ya gene. Az yine şu yerde pet no'su bırak ya. 13,000 yürgen eken. Sidin az kızı da konu avtomatik karobke. Avtomatik karobke iş bozlar gibi kobold. Bana. Ali Can Bozor'dan haftalık var okeyler. İyi görüşler, iyi mankul. Uzunu zavatsı koy. Namazı da. Bu Aziye, az abunatçılar. Aziye Uzbekistan varyant. Bunu Euro varyantla seyem var. Farklı olarak onu bilen bunu seyir. Bunu motorunu açıp uzatmayayım ben çünkü özü maşını yenge. Sırası narkını tanıştığı oturuyoruz. Neç bulak ya narkı? 14,000. Kemi var. Neç bulduk orada ki? 13,5. 13,5 kılıçtı bir gez yok. Yok. Geniş olmadı. 13,5 üstü de satas mı? Telefon numar? 90. 90'lik? 171. 171. 80. 80. 08. 08 rakamı yok. Konuraklı şuraya. Geliştire birisi. Bankla alalımız mı? Çeriz bank? Geliş. Çeriz bank bulur rakamlar. 19 az abunatçılar Gentra şubazları gibi bana Gentra'lardan kursa duvaram. Sıraz motorundan başlayalımız. Metan stonofka bu gel. Abi şimdi etmesekem bulat teke bunda. Belki 2022'lerde abi siz çıkı yaptı diye işittim. O yüzden daha mı izle maşına ki ha? Kaç yürüyen bu? 71,000 yürgen eken. Bunu mekanik ya. Kraska toza. Ama bunu kadar rıkmış ki bana kocim de kutu. Ay lıkı. Kıgızdırsın mı ki bunu ha? Çıkardılar ya. Maşını öte keyin. Minemen diye ekenler bulsa. Doğru atılır. Diyeyim ola keliş olsa ez bulardı. Keliştire bir arada. Hani metan 100 TL'lik. Zapaska var mı takdim? Var, var. Ha, zapaskası bu rakam. Kraskası ne kadar ki bunun? Toz da kraskası. Ne için soru yapsın? 12,700 yaptı. 12,700 dolar kemi bu. Bozor kaç akıldı bunun? Maşın dışı 12,000 soru açtı derim. 12,000 soru açtı bir geyiz yok. Koştasız otamız 12,000 ya. Bu oldu. Telefon numarayız. 93'lik. 930. 95,50 rakamı geçmiş orada. Udar bol kaltegen joylar yok ki. Balonu uzun iki mi bu? Yumuşak balonlar bu ki. Kayırdaki maşın ne ki? Asak ya. Motor kılamendi miydi? Hamma yok joyda. Olamendi ki adam gel. Hayır, centre. Bartırgen gelişme uğramız mı? Fakat nakka mı? Çeriz bankaya mı? Yetmegenliğe bir uğramız ha? Bu oldu ki abi. Yile yile. 10 ha? 2010 yılda işler çıkarılıyor bana. O bazı abunatçılar. Yine bir tarla seyitler. Kursa temizler ya. Mekanik asıdan. Avtomat bas. Bana kolatlar. Kuruşları mümkün. Poliye bu gen. Şurga bu mu gen? Kengine. Poli kılamandı mes. Poli gibi bu asosan.
371 ming yurgan. Motor yangi qilingan. 18 motor. 2000 yurdi motor qilingan. Motor qilingandan keyin 2000 km yurdi. Nechi pul narxi aka? 8600 kami bor. 8600 dollar kami bor. Bozor narxi qildimi? Jamolim, qilishyapti. Ha, qilishyapti xolasa. Telefon qilishora kelishorasiz. Telefon nomeringiz 93lik 445 75 78 raqamingiz xushura. Bank bera olamizmi? Cheriz bank. Variant qachi? Variant ham beraveramiz. Mashina bo'lsa barter ham qo'raveramiz, ha? Libo yo'nalar. Bo'ldi. Mana aziz obunachilar, xohlagan turda bo'laveradigan variantga bank, barterga ham kelishib qo'laveradigan mana. Yarmiga chiqaveraman mana.